Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Bugun sizlar bilan обзор qilamiz magazin Fortnite'da. Sizlardan like, подписка va sosiska, mendan video обзор. Ketdi, ko'ramiz bugun nimalar qo'shishdi. Hop, игра в кальмара hali turadi. Agar olmoqchi bo'lsanglar, hali vaqtinglar bor. Bu hali beri ko'p turadi. Mana buni число sini yozib qo'ygan. 8-iyulgacha bemalol ulgursanglar bo'ladi. Yaxshi skinlar bor. Hop. Mana buni qo'shishibdi. Mana комплект шкафчика Peace. Bu нормальный skin. Anaqalari ham bor mana bitta, mana уникальный detallari bor mana. Kimga yoqsa olsa bo'ladi. Ну, нормальный skin. 2400 komplekti, mana o'zini ryukzaki ham bor ekan. Нормальный, lekin mana ryukzaki ham yaxshi ekan. O'zini уникальный detallari bilan нормальный skin. Emotsiyasi bor ekan. Mana bunaqa chilovый emotsiya. Так, нормальный emotsiya. Прикольно. Delta plani bor mana. U delta plani zo'r, lekin olishga arziydi. Delta plani yaxshi ekan. Да, zo'r ekan delta plani. Кирка si mana ko'ramiz. Ну, bo'ladi. Нормально. Обертка si bor mana. Анимированный. Тоже нормальный. Ну, яркий слишком. Bunaqalar uncha ishlatmayman. Men основной anu темный, белый, mana shunaqa ranglarni ishlataman. Bu слишком радужный, unaqalar yoqmaydi. Skinni o'zi 1200, komplekti 2400 ekan. Так, нормальный narsalari. Bu ko'rdik. Bu bugun ketarkan. Bu yerda набор qo'shibdi qanaqadir. 2400 ekan. Солнечный har xil stillar bor ekan mana. Ramironi qo'llari o'zgaryapti. Mana bunaqasi bor ekan mana. O'zini stillari ko'p ekan. Stillari ko'p, o'shanga нормальный. А так stilsiz bo'lganda не стоит bu skinni olish. А так skin ham unaqa zo'r emas. Bundan zo'r skinlar bor. Bo'ladi. Очки, maska. Нормальный, lekin 2400. Bu o'zini backpacki. Mana bunaqa skin bor, mana прикольный. Bunaqa skinlarda o'ynamayman-u, lekin o'ynaydiganlarni ko'rganman. Чисто ради прикола olib o'ynab yursa bo'ladi. O'zini mana backpacki. Hozir. Mana u слишком katta, bunaqa backpacklar yoqmaydi. Дерзкая кора mana. Menda buni boshqacha varianti bor. Anaqada berishgan, Bio Propskda, Battle Passda berishgan. Boshqacha varianti bor menda bu skinni. Так, skin bo'ladi. Unaqa zo'r emas. Mana bu shtonni sal qanaqadir unaqa zo'r emas-da. Normalniroq bo'lganda arzirdi. Keyin buni nimasi bor ekan? Buni backpacki bor ekan mana. Iman. Nima bunaqasi? Qimillamas ekan. Mana sal qimillar ekan. Так, 2400 ga zo'r emas-da. Bundan bir 2400 ga qimmat-da. Zo'r skinlar yo'q-da buni ichida. Mana для прикола, buni baribir ko'p odam o'ynaydi. Bunda bilmadim qanaqa o'ynasa bo'ladi. Mana bu skin ham unaqa zo'r emas. Mana shu toni ham sal xato. Mana bu bola ham bundan zo'r skinlar bor-da. 2400 ga menimcha не стоит buni olish. Men olmagan bo'lardim. O'zini mana anaqalari ham bor ekan. Mana qarang. Qaranglar. Bitta anaqaga tiqmaganda кирка larni набор ichiga, a сразу отдельно qilib qo'ygan. Типа mana yana 1200 ga sotib olaring. U слишком несправедливо. To'g'ri, endi кирка lari более-менее нормальный, но 1200 ga дополнительно sotib olish ish arzimaydi. Bunaqa zo'r emas. Bunaqa variant, mana shunga o'xshagan, mana shunaqa modelli skin, del anaqalar, кирка lar menda вообще ko'p. Olmagan bo'lardim ham. Боевой пропуск larda ham rosa anaqa anaqalar berishadi. Tekinga ham bunaqa, mana shunaqa o'xshagan variantlar berishadi. Bu yerda bunga o'xshagan меч larim ham вообще ko'p tiqilib yotibdi. Tekinga ham berishgan. Men olmagan bo'lardim buni. Asha. Zo'r emas bunaqa. Billini ko'rdik. Bu ham bor edi. Hop. Emotsiyalarni qo'ya olmayman, chunki авторский право si bor, muzika, o'shaning uchun qo'ya olmayman. Mana qanaqadir nepitni qo'shibdi. Вообще arzimaydi bunaqa skinlar. Туфта-da 1200, тем более набор ga 1200 ga zo'r skinlar bor. Вообще на голову выше bundan. Ahvolini qaranglar skinni. Arzimaydi, buni olmagan yaxshi. Кирка si mana bu skinga mos tushar ekan, sal pal, а так. Manda buni bunga o'xshagan двойной lar ham rosa ko'p. Men olmayman bunaqalarni. Mana bunaqa backpacklar ham menda вообще ko'p, tiqilib yotibdi. Olmagan yaxshi bunaqalarni. O'zini emotsiyasi. Прикольно, нормально. Но 1200 ga bundan zo'r anaqa набор lar bor. И 800 ham o'zini skini. Men 800 ga zo'r skinlarni ko'rganman. Ular chiqib turadi ham. Hozir cho'ta chiqmadi, hozir yo'q. Magazinda zo'r zo'r skinlar 800 so'mga ham bor. Bundan zo'r. Bu вообще ularning oldida мелочь, arzimaydi. Tekinga bera olish kerak bunaqa skinlarni. Mana 800 so'm bu ham bo'lmaydi. Bunaqa skinlarda o'ynamayman. Qanaqadir Iggy. Lamarok. Menda mana shunga o'xshagan skin bor. Uni боевой пропуск da berishgan. Lamali. Кринжовый skinlar unaqa zo'r emas, lekin bilmayman kim bunaqa o'yin для прикола kiyib olib o'ynay yursa bo'ladi, а так не стоит olish. 1,5 mingga вообще не стоит. 1,5 mingga shunaqa zo'r skinlar bor. Mana anu Street Fighterli Chun-Li'ni oldim 1600. 100 so'mga ko'p. И то o'sha skin bundan anchaga zo'r. 1,5 ming слишком bunaqa skinga qimmat. Bunaqa skinlarni uncha odam olmaydi. Кирка qanaqadir. Простой кирка, unaqa zo'r emas. Emotsiya. Mana shunga o'xshash emotsiyalar ham rosa ko'p. Menda yo'q-u, lekin ko'rganman o'yinda, o'yinchilarda ko'p bunaqa emotsiyalar. Qanaqadir skin, o'zini backpacki mana. Bilmayman. Unaqa zo'r ham emas. Типа detektivga o'xshaydigan. Shifu qanaqadir. Bu skinni eski skin bo'lsa kerak, bu skinni наоборот anaqada chiqarish kerak edi. Oldingi, undan oldingi sezonda самурайский, японский tematikali sezon bo'luvdi, o'shanda chiqarish kerak edi. Mos tushardi. Hozir супергеройский sezonga bunaqa skinlarni qo'shish xato-da. Bunaqa skinlar bor mana, тоже прикольный. Jones bu Fortnite istoriyasini главный personajlaridan. Jones bu слишком hammaga tanilgan personaj. Fortnite istoriyasidagi personajda bu. Bunda menda anaqalari ko'p, skinlari bor. Боевой пропуск da berishgan. O'zini backpacki. Nima bu? Ana animatsiyasi yo'qmi deyman. Так, нормально. Buni ham ko'rdik. Bilan qo'ya olmayman. Bugi bunaqa skinlar ham bo'lmaydi. Galaxy bularni ko'rdik. Adidas mashina ko'rdik. Emotsiyalar o'tdi. Mana Железный человек qo'yishibdi. Kastomizatsiyasi ko'p ekan, har xil stillari bor. Bunaqasi bor ekan mana. Klassический. Kim Железный человека fanati bo'lsa, olsa bo'ladi. Bunaqa rangi bor ekan mana model 39. Bunaqasi buni mana normal ekan. 42. Model Doom. Mana bunisi normal variant ekan. 2000 ekan. Skinni o'zi bez hech narsa, skinni o'zi 2000 ekan. 2,5 ming anaqalari bilan o'zini backpacki. Backpack ham unaqa prostoy, чуть-чуть animatsiyasi bor ekan. O'zini kirkasi mana. Ovozi bor ekan, прикольно. Нормальный ekan. Да, нормально. Ну, 2,5 ming вполне нормально skinga. Chunki bu kollabni skin bo'lib har doim qimmat bo'ladi. Nick Fury mana. Bunaqa zo'r skin emas bu. Avatar. Treklar, Bruno Mars. Mashina uni ko'rdik. Колеса, bu yerda уже наборlar. Вполне нормально. Xullas, shunaqa skinlar chiqdi. Unaqa ko'p emas. Chut novinkalar kam qo'shishyapti. Aslida eski skinlarni qaytarishyapti. Sekin-sekin qo'shib qolsa kerak. Shunaqa gaplar. Hammaga kattakon rahmat ko'rganlar uchun. Sizlardan like, podpiska va sessiska. Mendan har kuni video obzor, magazinni obzor qilamiz. Salomat bo'linglar, yaxshilik ko'rishaylik.